Assalomu alaykum barchaga. Drivers Village Namangan filialida Labo hamda Damas avtomashinalariga muddatli to'lovga, ya'ni hech qanaqa foizlarsiz bo'lib to'lash sharti bilan shartnomalarimiz bor. Qiziqqanlar murojaat qilishingiz mumkin. Ko'rib turgan Damas avtomashinangiz 2026-yil ishlab chiqarilgan va navbatdagi mijozlarimizga Damas avtomashinasini rasmiylashtirib berildi. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Boshlang'ich 50% to'lov qilib, qolgan qismini 22 oyga hech qanaqa foizlarsiz bo'lib to'lash sharti bilan xarid qilsangiz bo'ladi. Eslatib o'tamiz. Avvallari har bitta mashina uchun 1 million 200 ming so'mdan bank tomonidan sug'urta xizmati bor edi. Hozirda sug'urta xizmatini olib tashlandi. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Damaslarga, Labolarga shartnomalarimiz bor. 2 million 200 ming so'mdan Damas, 2 million 190 ming so'mdan Labo avtomashinasi bo'lib to'lash sharti bilan bor. Onix hamda Tracker avtomashinalariga boshlang'ich 30% to'lov qilib xarid qilsangiz bo'ladi. Drivers Village Namangan filialida kutib qolamiz.